Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Mana yana bir ishimiz bitgan, oq qora hozir bizni ishimiz eng 80% shunaqa заказ qilyapti. So'kilari qora, o'rta oq. Bu yer oltin konda dam oladigan joy. 3 yil oldin qo'shnichiligini qilib bergan edik. Hozir bular o'shani ko'rib заказ qilgan. Tepalari ham shunaqa oq qora. Ko'chalari qora, o'rta oq, oq fon urilgan. Hozir mana bu tarafni boshladi ustalar. Materialni olib kelib, kiril olib kelib berganman. Endi bu yoqni ham bitiradi. И mana bu pasti bor. Bu pastini ham hozir qilib beradi. To'liq shunda bitadi mana bu yerda materialimiz. Oq qora. Qanaqa rang bo'lsa kimga farqi yo'q, qilib beraveramiz. Narxi bir xil. Bundan boshqa ranglarimiz ham bor. Kanalda yangilar bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Xursand bo'lardik. Hammaga omad. Sog' bo'linglar.